Barchaga assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Termopaneldan bitgan uyimiz. Xudo xolasa ko'raverasizlar. Aynani chetlari tiyagalardan hamma yeri полный laqlanib bitibdi bu yer. Yer Drujbada o'zlarimizni uy yonida. Ko'rishingiz mumkin. Chiroyli bo'lib, полный 100% taraf bitibdi. Laqlardan urilgan do'stlar, ko'raverasizlar yana. Reslari chotki do'stlar. Videodan chiqqan turibdi bilinman. Havo bulut, quyoshda dumbada esib berib yoldirab turibdi do'stlar. Aynan chetlari tiyagalari po'kak, quyma variantdagi tiyagalardan berganmiz. Chiroylatib, ugullara kolonnalar berganmiz. 25lik shifr telarina karniz berganmiz. Ya'ni napasonda. Ko'raverasizlar. Yaxshi bir like bosib, obuna bo'lmay qolsangiz obuna bo'lib qoling. Bu joyimiz 130 kvadrat общий. Uy 50% bitgan. Arka taraflarini zatelka turibdilar endi. Shu lesa qo'rg'onbodda bitib qoldi. Ko'raverasizlar. Manlar ham polni o'tgan. Ko'chada denni olib turibdi joy.